Dadajon, dada. Ha, uni endi nima bo'ldi? Tugadi, hammasi tugadi, endi yo'q. Maktab tugadi, bitiryapman, dada. Ha, o'yla. Kimdir o'libdimi deb o'ylabman. O'g'lim. Ha, o'g'lim. Bitirmadim. Tugamadi hali. Ertaga ertalab maktabga borishim kerak. Aya, ertalab turg'izing. Assalomu alaykum. Ustoz, men nima qildim? Men dadam chaqirasiz, ustoz. Tom ketib qolibdi uni. Onasi? Ustoz, man chiqay bugun, iltimos, yavash qilganman. Energiya qo'shilmasin o'ylaman. Iltimos, qizlar oldida. Xayr maktabim. Bolam, mani qo'rqitma. Nima qilsam ekan, a? Sinfdoshimni chaqiraman. Ha, oxirida sinfdoshim o'tiribdi. Bor, o'zi keldi, faqat san so'rayapti. Ehtiyot bo'l ekan. Bo'ldi. Ko'ngilni to'q qiling. 11 yildan beri o'qiganman, nima qilib so'zimni bilaman. Hozir. Jim bo'lib qoldimi? Ha, sinfdoshi bilan kelishib ketdi shekilli. Qaraychi bir. E, ustoz, ko'chirma, javobga qarang. Ustoz, ko'chirganim yo'q. E, xorma. Oy, bilan. Xayr maktabim.